Elektronik, gidravlik eden hem ancak yumuşak. DJI motor 375 at küçüge ege. Her daim agnişitil bo'lish kerak, xavfsizlik jihatda. Karyerlarda ko'proq ishlatiladi. Misol uchun katta-katta maxsus texnikalarga 3ta atsikka bo'lingan sisternamizni. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugungi obzordagi texnikamiz Shakman H3000 shassisiga kabinasiga ega bo'lgan 20 kublik benzovoz bo'ladi. Ushbu benzovozni aytib o'tganimizdek, kabina qismi Shakman H3000 kabinasiga ega. Kabina qismini ham ichlarini ko'rsatib o'tamiz albatta. Ana endi texnikamizni kabina qismiga keladigan bo'lsak, rulimiz oddiy rul, lekin elektronli. Multirulmas, lekin elektronik, gidravlikadan ham ancha yumshoq, bemalol bitta barmoqda aylantirsanglar ham bo'ladi. Buni oldingi obzorlarda ham ko'rsatib o'tganmiz. Yengil mashinalarniki, hozirgi yengil chiqayotgan mashinalarniki bilan bir xil deyarli ruli gabaritiga qaramasdan. Xo'p, transmissiya qismi 10 pog'onali, 5ta pavishni, 5ta panijni mexanika. Oldi torpeda qismini ham ko'rsanglar bo'ladi, o'ziga yarasha необычный ishlangan, juda ham chiroyli. Bu yerda ikkita batistakanchiki bor. Undan tashqari bu yoqqa ham nimadir bemalol qo'yib qo'ysanglar bo'ladi, joylari bor. Klimat kontroliga keladigan bo'lsak, pechka, konditsioner bor. Bemalol qishni sovuq kunlarida issiqqa yoki issiq kunlarda sovuq konditsionerni yoqib ketsanglar bo'ladi. Stiklopodyumniklarimiz elektronli. O'zini multimediyasida radiosi bor. Undan tashqari hamma mashinalarda bo'lgandek quyoshdan to'suvchi moslamamiz bor. Parda o'rnatsak bo'ladi, bemalol karnizlari bor. Bitta spanlili texnikamizni bemalol yotib dam olsa bo'ladi. Pastida joylari bor, instrumentlarni qo'yib qo'yishga. Bundan tashqari mana o'zini instrumentli qutisi ham bor. Ichida kluchlari, kerakli narsalari bor. Tepada ham polkalar bor. Hujjatlarni sotib qo'ysanglar bo'ladi. Bundan tashqari bu yerda salon plafonlari ham bor, salonni yoritishga bu yerda knopkasi bor. Bemalol o'chirib yoqib ishlatsanglar bo'ladi. Kechasi bo'lganda ham. Bu Euro 5 VCI motor 375 at kuchiga ega. Balonlariga keladigan bo'lsak, 20 razmerli yumshoq balonlar qo'yilgan bez kamerni. Texnikamiz dizelda harakatlanadi. Yoqilg'i baki bu 300 litr. Undan tashqari endi yo'ngiz qismiga keladigan bo'lsak, boya aytib o'tganimdek 20 kublik 3ta atsikka bo'lingan sisternamiz 5, 5 hamda 10 kubalik. Yon tarafida datchiklarimiz bor, ko'rib turibsizlar bemalol. Ana endi pastki qismida yonida maxsus shlang ulaydigan nasoslarimiz bor. Bu nasoslar orqali sisternani bemalol benzin bilan to'ldirsa bo'ladi. Bu aytib o'tganimizdek 3 xil atsikka bo'lingan bo'lsa, 3 xil turdagi, 3 xil markadagi benzinni solsanglar bo'ladi. Misol uchun bunga ulaysizlar, bu to'ldirishga, sisternani to'ldirishga, mana o'zi 3ta atsikka 3 xil truba ketgan. Bu yerda o'zini schotchigi bor. Qancha benzin quyilayotganini ko'rsanglar bo'ladi sisternaga. Bu esa to'kishga mo'ljallangan, ya'ni misol uchun zapravkaga olib borganda zapravkalarning o'zini yumqislari bo'ladi. Borib bemalol shlangni ulab turib, o'zini yumqisiga bo'shatsanglar bo'ladi. Yon tarafida, bu tarafida ham, narigi tarafida ham o'zini shlanglari bor. Aytib o'tganimizdek, hozirgi nasosdagi ulanadigan texnikamiz 2 mo'slik. Resorlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Ancha qalin ishlangan resorlari, ramalari orasida ham mana bu joyda ko'rsatsak bo'ladi, rezinalari bor. Ramalari ham anchagina baquvvat. Pastda qo'shimcha zapas balonlarimiz bor va yon tomonda ham mana qo'shimcha bitta qutichasi bor. Instrumentlarni solib qo'ysa bo'ladi bemalol bu yoqqa. Ustoy joy va orqa qismiga keladigan bo'lsak, orqa ikkita yon tomonida agnishitillarimiz bor. Buni sababini ko'pchilik o'zi yaxshi biladi. Xavfli, ya'ni
yonishga mos bo'lgan yonuvchan yoqilg'i tashilgani sababli har doim agnishitil bo'lishi kerak xavfsizlik jihatidan. Endi bu yo tarafiga keladigan bo'lsak, bu yo tarafida pistoletimiz bor. Bu nimani bildiradi? Pistoletimiz yo'lda, misol uchun qaysidir mashinani bemalol zapravka qilsak bo'ladi. Mana bu joyda maxsus moslamamiz bor. Xuddi zapravkalarni apparatiga o'xshagan. Misol uchun ichida 3 xil benzin bo'ladigan bo'lsa, 80, 92, 95 bo'ladigan bo'lsa, yo'lda qaysidir texnikaga zapravka qilmoqchi bo'lsangiz, qaysi benzinni quyish kiritasizlar va necha litr quyish kiritasizlar, bemalol o'sha texnikani o'ziga benzindan bemalol zapravka qilsangiz bo'ladi. Shlankasi ham uzunligi 7 metrdan uzunroq, adashmasam 10 metr bo'lsa kerak. Anchagina uzun shlankasi. Buni endi asosan karyerlarda ko'proq ishlatiladi. Misol uchun katta-katta maxsus texnikalarga zapravka qilishgan, misol uchun ularni karyerdan chiqib zapravkaga borib, yana qaytib zapravka qilgandan ko'ra o'sha karyerlarga bunaqangi texnikalarda katta-katta obyomda olib borib, o'sha joyini o'zida zapravka qildirgan qulayroq. O'shanga ham moslashgan ko'pincha bu. Bu texnikamizni bugungi kundagi narxi 62500 dollar. Zapravkalar yoki qaysidir neft bazalari bo'ladimi? Aloqaga chiqsa, pastda China Motors kompaniyasining aloqa raqamlarini qoldirganmiz. Aloqa markaziga bemalol aloqaga chiqib, to'liq ma'lumot olishsa bo'ladi. Bularning narxlari, yetkazib berish muddatlari. Bu texnikamiz hozir naliçida bor sotuvda, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Kredit va leasing masalalari bo'yicha boya aytib o'tganimizdek pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz to'liq ma'lumot berishadi.